Türkçül şahardan joy alamanda bilgen danışmışlar. Nasıl videonu teşekkür ederim. Ben tarafımız Banisat, Beşiktaş Banisat taraftan geliş. Evet yağdı Pabida köçe, hazır kaldı. Sakıkkar köçesinde joylashgan joy. Umumiy yer maydoni 4 sotik. İban tarafımız Kojinli Banisa. Baraka Türkçül kanalına podpiski basıp koyun. Videoga birden like basın. Danışmışlar tarqatib ko'yish yerdan chiqmasin. Umumiy yer maydoni 400 kvadrat. Ya'ni 4 sotik. Yani yine joyning içi, dalan. Görüp turalarsınız. Bir de rakovina o'rnatilgan. Ataplinalari ishlab turibdi. Keyin bu yoqda yana 1, 2, 3, 4 kat joy bor. Hozir joyning ichini ham qo'ldan kelsa tanishtirib o'tamiz. Bir de yine 4 metr, uzunluğu 5 metrlik bir joy, bir xona. Bu yoqda yana 3 metr, 4 metrlik bir xona. Keyin bir de ayvon. Ayvonning uzunluğu 660, eni 560. 4 dolarız. Bir anda yine bir kat joy. Yine 5 metr uzunluğu 6,5 metr. Ataplina o'rnatilgan. İşlab turibdi. Baraka Türkçül kanalına podpiski bosish yoddan chiqmasin. Şimdi Türkçül shahardan joy alamanda bilgan danışmışlara videoni tashlab qo'yish obязательно yoddan chiqmasin. Kuxnisi ham tozadan salingan, qo'shimcha ishlangan. Dokumentlari 100% saq, ustlari o'rs og'ash bilan ishlangan. Dimoxod ham qo'yilgan, ko'rib turasizlar. Stashklari ajoyib etib quyilgan, gazi, sveti, suvi, maktab, desant hamma narsa bor. Gazi, sveti, suvi bor. Maktab, desant yaqin. Ariston o'rnatilgan. Suv, sovuq suv shlangilari kelib turibdi. Kanalizatsiyalari ishlangan. Bir banini tozadan salingan. Bani ko'rib turasizlar. Ajoyib etib ishlangan. Umumiy yer maydoni 4 sotik. Egasining nomerini videoning sarlavhasida yozib qoldiraman. Bemalol egasini aloqaga chiqaverasizlar. Yani Chorvoq. Chorvoqda yine yozgi hojatxonasi. Ko'rib turasizlar. Bir de keyin kladovka. Kladovka ham toza salingan, toza ishlangan. Keyin banya, kuxnya, koloduz tashalgan. Bir de kotelxonasi. Ko'rib turasizlar. Kotyolu bor. Dokumentlari 100% taq. Demir eshiklar ham ajoyibundan qurilgan. Ibera. Baranda deb ishlangan eshik. Joyimiz narxina keladigan bo'lsak 490 million so'm aytilib turibdi. 1-2 so'm xayrina qaytib kelish beriladi. Dollar chaqadan bo'lsak taxminan 41 ming dollarni bu yana bo'lib boradi. 490 million so'm. Egasini bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelishib beriladi xudo xolasa. Videoga bir dana like bosing. Danışmışlar teşekkür. Yoddan chiqmasin. Maktab 60 yillik maktab bor. Salarakda 60 yillik maktab yaqin. Shu Kojinli Banisa tarafda. Orienter. Eshiklar ham mebellari, yana bu eshikni toza qo'yilgan ekan. Ko'rib turasizlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.